Muhabbatdan söz olsangiz, eng avvalo onadan boshlang. Chunki onasini yaxshi ko'rmaydigan farzandning muhabbati yolg'on bo'ladi. Assalomu alaykum barcha-barchaga hurmatli obunachilar, qalay sizlar? Yaxshimisizlar? Sog'-salomat hurmatli obunachilar. Bugungi tabrigimiz Sibtamay nohiyasi Langar ota degan qishloqdan bo'ldi. Bugun bir baxtli onani musofishab yurgan farzandlari, nabiralari nomidan tabriklab keldik. Albatta ota-onalarning borida qadriga yetishimiz kerak. Ular uchun qanchalik qilsak shunchalik kamdir. Bugungi tabrigimiz ham juda ham surprizlarga boy bo'ldi, juda zo'r bo'ldi. Albatta videorolikni oxirigacha tomosha qilsalaringiz, o'zingiz ko'rib baho berasiz. Assalomu alaykum. Hurmatli xonimlar hamda janoblar. Ming bor uzr, bezovta qildik. Ming bor uzr, salini kech qoldik. Aytib bermaysizlar, texnik sabab, shu sabab vaqt ko'rsatdi va albatta ushbu xonadonga tashrif buyurishning maqsadi ushbu xonadonning sohibalarini tabriklash maqsadida mehmon bo'lib turmoqdamiz. Agar ruxsat bersalaringiz, chiroyli duroz qarsaylaringiz sadosi ostida albatta ushbu xonadonning sohibalari bo'lmish. Umrim musaholaringiz bormi? Sizimiz xolajon keling bera. Qarsa chalib turinglar. Assalomu alaykum. Siz yaxshimi? Yaxshi. Sog' salomat. Demisiz. Havaldayoz muborak bo'lsin xolajonim. Rahmat xolajonim. Nechta yosh xudo xolasa? 85, 84. Endi yuzlarga kiring. Yuzlarni yuzlashib, inshaalloh mana shunday yuzlarni yuzlashib yurganingiz ham hajlarga borib kelganingizda xojona bo'lganingizda ham inshaalloh biz mana shu yor birodarlar bilan kirib mana shu surpriz holi kelib tabriklashimiz nasib o'zingizlar bilan qarshi chalamiz. Tabrik bering. Muborak bo'lsin. Rahmat. Uncha qaraylar, baxtli bo'linglar. Xabaringiz bormi? Bala bo'lsin, balam xabar bo'lsin. Xabaringiz bormidi? Yo'q, yo'q. Surprizda kim turamiz? Xabaringiz bormidi, xolajon? Nimadan? Mana shu surprizlardan. Agar topsangiz 5 ketaman lekin. Kimning nomidan keldik deb o'ylaysiz? Qani bir topingchi. Kimning nomidan kelgan bo'lishimiz mumkin? O'zimning nomimdan kelyapti. Farzandlarchi. Farzandlar. Qaysi biri ko'proq sizga mehribon? 10 ta. Hammasi mehribon. Albatta, bugungi mana shu bugungi shukroniy tavallida yomizdi. Tabriklash maqsadi albatta mana shu farzandlaringiz nomidan. Kelinlaringiz nomidan. Nabiralaringiz nomidan va albatta nevaralaringiz nomidan tabriklash maqsadida kelishmoqdamiz. Tabriklaymiz xolajon, yana bir bor shukroniy tavallud muborak bo'lsin. Hamisha sog'lik salomatlik va albatta mana shu farzandlar, kelinlar, nabiralar va evaralar nomidan ajoyib so'zlarimiz bor. Shunga atab bir ajoyib gullasamiz borki, albatta gul kabi ochilib yurishingiz uchun. Qarsak bir yo'llaringiz xolajonim mana shu gul kabi ochilib yurishingizni Allohdan so'raymiz. Har kuni mana shunday kunlarga boy bo'lishini Allohdan so'raymiz. Yana bir bor qalbimizdan tabrik, muborak bo'lsin. Va albatta yana bir ajoyib qadrkamiz bor. Buni siz endi bilasizmi? Xotirangiz. Mana shu shirinlik kabi mana shu shirin bo'lib yurishingiz. Agar ruxsat bersalaringiz buni ham chiroyli duroq qarsaylar sadoqatga shirin shirin duroq qarsaylaringiz sadoqatga tapshiramiz. Qanchalik xursandsiz xolajonim? Qani? Rossiyada nevaralarim bor. Tabriklabdi. Aha. Men xursandman. Boshim osmonga yetdi. To'yini. Mana bu yerda ballarim bor, o'g'illarim bor, nevaralar, evaralarim bor, hamma.
Siz dünyadaki en bahli onalardan birisiniz. Doğru mu? Şimdi mi halıcan? Albatta bana şu telefonumuzda albatta bana şu parzenlerimizle gablaştık, ayçıştık. Biz en birinci geldi bana şu onacanımızda. Arzani bo'lganingiz uchun Allohga ham salomlar aytaman. Borliklar uchun shukr qilaman. Ularni yoshlariga iloyi Alloh bizga ham nasib ro'zalasin. Sizga aytolmagan tabriklarimni bizlar orqali qo'yishingizni Kim o? Biz onajonimiz uchun shukrlik qilamiz. Borliklarga shukr qilamiz. Hammani onasi o'ziga yaxshi. Lekin bizning onajonimiz boshqachalarda. Men qanday qilgan bo'lsam, hayotimda. Sizga yaxshi ko'rasizmi farzandlaringiz? Yaxshi ko'raman. Qanchalik yaxshi ko'rasiz? Jonimdan ortda ko'raman. Yaxshi. Farzandlaringiz endi har gal biz qayga bormaylik, odamlardan rahmatnoma eshitamiz. Neki mana shunday onani farzandi bo'lganim uchun, mana shunday onani tarbiyasini olganim uchun rahmat deb aytishadi. Biz ichimizdan o'zimizdan xursand bo'lib ketamiz. 27 ta yevaram. Yetmeyenler var, doğru mu? Yetmeyenler elbette Allah'a ham salamlar edeceğimizi. Yani bir bol şükrani tavadzeyanız, mübarek olsun kalacağınız. Şadliklerim sığmaya keter tanem ya. Arkada kıyılar. Bolam diye kırıp gelirse hanem ya. Farişteki okşar dinmen aslı da farişteler okşar benim onam ya. Donolardan ötüp düşer zihni bol. Dünyalarga yetadigan mehri bor. Allasida o'zgacha bir sehr bor. Farishtalar o'xshar mening onamga. Kerak emas tilloyzar onamga. Kerak emas qanoti tanlar onamga. Shu sababdan farishtasiz deya olmayman. Farishtalar o'xshar mening onamga deya mana bu ajoyib surpriz siz uchun. Endi qarsak cholib qo'yamiz. Yoqdimi? Kimchalik farzandlari sizni ardoqlab, quloqlar kimchalik tashkilot qilishibdi. Albatta Allohdan so'raymiz, har bir bandani, har bir ota-onani farzandi mana shunday bo'lishini Allohdan so'raymiz. Albatta ota-onalarning duosini olib yurishini Allohdan so'raymiz. Aytishdi, akajon biz mana shu barcha qilayotgan ishimiz maqtanish uchun emas. Uyimizga kelgan mehmonlarni oldiga ko'z-ko'z qilish uchun emas. Shunchalik onajonimizni yaxshi ko'rganimiz uchun va ularga bo'lgan mehrimiz uchun, minnatdorligimiz uchun. Endi mana shu bizning xalqimizga bir chiroyli duo bersangiz, bizning boshimiz to'kka yetadi deb qo'yganmiz. Endi bir chiroyli duo qilasiz mana shu farzandlaringizni, kelinlaringizni, nabiralaringizni, evralaringizni haqida. Duo qiling. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Tani sahat kutu bizden bekliyorum. Ham muhafızdan çelik kimsesi ve bütün bir. Ham livaram, evaram, oğullarım, kızlarım, gelinlerim. Hamması ömrü uzak olsun. Yüzge çıksın. Kuşa karısın. Alkar, aldı yeti bastan olsun. Hamması çok salamat olsun. Topkarları tuy olsun, tuylar olsun. Kursan çelik olsun. Nima niyati bo'lsa niyatginasiga yetsin, o'z havosini ko'rsin, to'yxona butun, murodxona butun, hamma tinchlik, omonlik.
Allah.